Kung Fu Panda ekranlarga qaytadi. Barchamiz sevib tomosha qilgan Kung Fu Panda multfilmining 4-chi qismi treyleri allaqachon tarmoqlarga chiqdi va barcha bu multfilmni katta qiziqish bilan kutmoqda. Multfilmning ilk qismi chiqqaniga 15 yildan oshibdi. Multfilm hali premyera qilinmagan bo'lsa-da, bugun sizlar bilan treyler orqali uni tahlil qilishga harakat qilamiz. Ushbu multfilm ko'pchilikning sevimli qahramoniga aylangan personajlarga to'la. Yangi qism treylerdan bu safar bizga multfilm bundan ham qiziqroq personajlarni taqdim etadiganga o'xshaydi. Videoni boshlashimizdan avval esa kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'lishni unutmang. Videoga like bosing. Ushbu multfilm chiqishini siz ham qiziqish bilan kutyapsizmi? Izohlarda albatta javoblaringizni yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Biz esa boshladik. Multfilm treyleriga hozirgacha turli reaksiyalar chiqishga ulgurdi. Bugun barcha ma'lumotlarni umumlashtirishga harakat qilamiz. Multfilmning 3-chi qismi unchalik ham omadli chiqmaganini ko'pchilik sezgandi albatta, ammo 4-chi qism treyleri muxlislarga yana ilk qismlardagi emotsional zavq va nostalgiyani qaytara oladiganga o'xshab ko'rindi. Barchani quvontirgan hodisa esa albatta Tai Lung personajini multfilmga qaytgani bo'lsa kerak, ammo treylerden tushunishimizcha bu safar Tai Lung ajdarho jangchisidan ham kuchliroq raqibga duch keladiganga o'xshaydi. Bu safargi raqib ajdarho jangchisiga ham Tai Lungga ham jiddiy qiyinchiliklar olib kelishi aniq ko'rinadi. Treylerdan sezganingizdek, bu personaj o'z raqiblarining ko'rinishiga kira oladi va ulardan 2 barobar kuchli jangchiga aylana oladi. Ushbu personaj haqida biroz keyinroq to'liq to'xtalib o'tamiz. Multfilm doimgidek yumorga boy va kulgili epizodlarga ham to'la bo'ladiganga o'xshaydi. Panda Po esa doimgidek ustozi Shifuning ta'limiga muhtoj bo'lib qoladi. Buni multfilm treylerining mazmunidan ham sezishimiz mumkin. Ustoz Shifu yana bir bor ajdarho jangchisining yuragiga olov yoqishiga to'g'ri keladiganga o'xshaydi. Umuman olganda, multfilmning barcha qismi da Po'ning g'alabasida doim ustozining hissasi sezilib turadi. 4-chi qism ham bundan mustasno emas albatta. Bu safargi Shifuning saboqlari ham Po'ga yana o'z ustida ishlashi va yetuk jangchi bo'lishiga, bundan tashqari avvalgidan murakkabroq raqibni yengishiga yordam bersa ajab emas. Buni treylerdagi ustoz Shifuning so'zlaridan ham sezish mumkin. Пора тебе сделать следующий шаг на своём пути. Я что, больше не буду воином дракона? Ты станешь духовным предводителем долины мира. Трейлерга qaytsak, ajdarho jangchisi Po'ning tinchlik vodiysini yana dushmanlardan himoya qilishiga to'g'ri keladi. Yuqorida aytganimizdek, uni bu safargi raqibi ancha murakkab va kuchli. Bu qalamun obrazda tasvirlangan bu personaj ko'p muxlislarni qiziqtirib qo'yishga ulgurdi. Bu qalamun bundan tashqari mustaqil ham o'z ko'rinishini o'zgartirib olishi mumkin ekan. Treylerdagi kadrlardan sezilib turibdiki, bu qalamun faqat raqibini qobiliyatini tortib olmaydi, balki undan 2 barobar kattaroq kuchga aylanadi. Bu qalamunning bir xil ko'rinishga kirib olganini raqiblaridan ajratish uchun uning tanasidagi ranglar o'zgacharoq qilib tasvirlangan. Bu qalamun va Tai Lung o'rtasidagi jangda bizga maxsus qafaslar namoyish etiladi. Bu qalamun kuchini olib qo'ygan barcha qurbonlar shu qafasda tutqunlikda saqlanadiganga o'xshaydi. Хамелеонша. Мы с тобой, в общем-то, очень похожи. Скудыш. Tai Lungning qaytishini ham muhokama qilsak, nima uchun tomoshabinlar Tai Lungning qaytishini katta qiziqish bilan kutib olishdi deb o'ylaysiz? Tai Lung salbiy personaj bo'lsa-da, Po'ning ajdarho jangchisi bo'lishida o'z o'rni bor. Bu personaj multfilmning ajralmas qismi hisoblanadi. Tai Lungning o'zi ham turli xususiyatlarga ega qiziqarli va murakkab personaj hisoblanadi. Uning Po bilan raqobati ham doim tomoshabinlarga qiziq bo'lgan. Bundan tashqari multfilm muxlislarining ilk qismidagi zavqlarini qaytarish uchun ham 4-chi qismga ushbu personaj zarurdek tuyuldi. Ijodkorlar ilk qismining olamshumul omadini takrorlashni niyat qilishganga o'xshaydi. Bundan tashqari internet tarmog'ida bir mavzu multfilm muxlislari tomonidan ko'p muhokama qilindi. Bu ham bo'lsa, yangi ajdarho jangchisi aynan Tai Lung bo'lishi mumkin deb hisoblashmoqda. Yodingizda bo'lsa, Tai Lung o'zining butun umrini ajdarho jangchisi bo'lish uchun bag'ishladi, ammo uning qalbidagi yovuzlikni va hasadni ko'rgan Uguay unga bunday maqomni munosib ko'rmadi. Aynan shu voqeadan keyin Tai Lung yovuz personajga aylangandi. Balki 4-chi qismda u xatolarini to'g'rilab yangi qahramonga aylanar. Sizning fikringiz qanday? Tai Lung ajdarho jangchisi bo'la oladimi? Javoblaringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Nihoyat uyiga qaytdim ustoz. Endi bu yer seni uying emas. Men ham seni ustozing emasman. Ha, endi sizni boshqa yerga to'yingiz bor.
Xo'sh, o'sha bu qani? Muxlislarni qiziqtirgan va juda ko'p muhokama qilinayotgan yana bir mavzu ham bor. Bu multfilm treylerida yengilmas beshlikni ko'rsatilmagani bo'ldi. Ammo multfilm rejissyori Mike Mitchell o'z intervyusida multfilmda albatta yengilmas beshlik ham qatnashishini aytib o'tdi. Faqat bu safar ushbu qahramonlar syujetning ikkinchi planida bo'lishi mumkin, balki shu sabab treylerda ularni ko'rsatishmagandir. Bu safar po dushman bilan jang qilish uchun yolg'iz sayohatga chiqadigan o'xshaydi. Yengilmas beshlik balki asosiy janglarda qatnashmas. Ammo treylerda yana bir yangi qiziqarli personaj, tulki obrazi namoyon bo'lgan. Balki Po'ning janglarida mana shu tulki unga doim hamrohlik qilar. Ushbu personaj barcha multfilmlardagi tulkiga xos ravishda ayyor va mug'ombir qilib tasvirlangan. Aynan shu tulki Po'ga raqibiga qarshi armiya to'plashga yordam berishi mumkin. Bundan tashqari, Po boshqa bir vodiyda shunga o'xshash personajlarga ham duch kelganini ko'rdik. Осторожней с фейерверками, малышня. Теперь живо так салюты. Po ko'plab to'siqlarni yengib o'tib, buqalamungacha yetib bora oladi. Ularning final jangini esa albatta premyeradan so'ng bilib olamiz. Multfilmning premyerasi kelasi yilning 8-mart kuniga mo'ljallangan. Bu safargi multfilm treyler haqiqatdan ancha dinamikaga boy qilib ko'rsatildi. Bu bizni umuman boshqa darajadagi syujet va qahramonlar kutib turganini anglatadi. Multfilm uchun DreamWorks studiyasi iste'dodli yangi animatorlarni jalb qilgan. Buni kartinaning o'zgacha estetikasidan ham sezishimiz mumkin. 4-chi qismga ham multfilmning barcha qismlari uchun kuy bastalagan Hans Zimmer jalb qilingan. Bu bizni shedevr soundtracklar kutib turganini anglatadi. Multfilmning original dublyajiga esa yana avvalgi mashhur aktyorlar jalb qilingan. Yangi personajlarga esa yulduzlardan Kehyu Kwan va Viola Davis kabi ijodkorlar jalb qilingan. Xabaringiz bor, ITV platformasi barcha mashhur premyeralarni birinchilardan bo'lib o'zbek tiliga dublyaj qiladi. Siz bu multfilmni o'zbekcha dublyajda birinchilardan bo'lib ko'rishni istasangiz, albatta izohlarda javoblaringizni qoldiring. Biz albatta tomoshabinlar fikrini inobatga olamiz. Shuning bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosing, izohlarda albatta fikrlaringizni qoldiring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.